Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston xalqim va prezidentni haqiqiy sadoqatli mulozimlariga ishlayotgan haqqoniy ishlayotganlarni hozir bu yil bu yoqqa saralaymiz, ishlamayotgan muttaham pullarni o'marayotgan prezidentni farmoyishini bajarmayotgan xalqqa noroziligini olib kelayotganlarni bu yoqqa tarqataymiz. Ve biyakı hakikatten sıdkı dilden prezidentin komandasıdır. Hakkoni adaletli kattık kattık durup eğer prezidentin eğer bu beş illikte halkımızı razı kımasak prezidentimizi çıkargan minta kararları, minta mablağlarını, milyar milyar trilyon pullarını eğer halk için, hakikatten halkı razılığı için, insan kadri için eğer şu, eğer işletilmesi, yollanması, va biz ularni deputatlar kontrol qilib ijrosini ta'minlamasak, mulozimlar o'g'irlab pulni chet elga, butun chet elga tashib bo'ldi. Hech qanaqa betta bank ochayotgani yo'q, O'zbekistonga o'sha mablag'larni qo'yayotgani yo'q, O'zbekiston farohati uchun, kelajagi uchun ishlatayotgani yo'q. Xalqqa asfaltdan, qurilishdan, suvdan butun milliard trillion pul chet eldan qancha mablag'lar olib kelyaptilar va O'zbekiston rivojlanishi uchun keyin emas bugun xalqimiz yaxshi yashashi uchun prezidentimiz har davlatga borib juda katta mablag'lar, juda katta investorlar, juda katta xalqqa farovonligini oshirish uchun maqsad qo'yib kelyaptilar. Lekin bu yerda tayyorga ayyor xalqqa pulini talab to'ymaslar, ko'zi to'ymas, o'zi to'ymaslar. Budjetni puliga ham, yo'lni puliga ham, kanalizatsiyani puliga ham, stolbalarga, transformatorlarga, gaz svetlarni, butun gaz, yer usti boyliklarini talon-taroj qilayotgan mulozimlarni hammasiga bu yildan chora ko'riladi. Va eng keragi korrupsiyaga eng katta kurash xalqqa puliga tegmalari. Eng qisqa korrupsiyani yo'q qiladigan illat to'ymas, ming yillab, 30 yillab O'zbekistonning qonini ham, pulini ham, xalqi mulkini ham, xalqi prezident ajratgan mablag'i ham xalqqa yetkazmagan dushmanlarni bu yoqqa, do'stlarini bu yoqqa ajratadigan, saralaydigan prezidentimiz aytganday arqonni tortadigan payt keldi. Valomati bo'lsa ham hammasi qusadi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli Sardor Muzoqovich, Komiljon Allomjonov va sud tizimi Baxtiyor Islomov, hurmatli davlat xavfsizligi Absalom Azizov, sizga prezidentimiz katta topshiriq berdi, vakolat berdi, hech kimni ayamang. O'zi eng katta o'g'rilar o'sha prezident atrofida, prezident ishonib qo'ygan mansabdagilar, o'sha prezident ishonib bergan mablag'larni kumbagarin qilib, prezident oldiga, xalq oldiga puch yong'og'ini, puch piyozni tashiyotgan muttahamlarni bizga tortib ne to'g'ri ularga jinoiy ish ochishimiz kerak. Ularni jinoiy anaqadan topgan mablag'larini tin-tinigacha O'zbekistonga budjetni har bitta pul mablag' yo'lga, kanalizatsiyaga, gaz ta'minotiga, benzin ta'minotiga, suv, issiq suv ta'minotiga ajratilgan mablag'lar, transformatorlar o'sha o'chmasin deb qancha transformatorga, qancha mablag'lar yo'lga o'sha svetimiz xalqqa sveti o'chmasin, issiq suvi o'chmasin, gazi o'chmasin. Bemalol O'zbekiston hamma zapravkalarida gaz ta'minoti bemalol bo'lsin, arzon bo'lsin, benzinlar arzon bo'lsin deb shunaqa mablag', shunaqa mansablar, shunaqa logotalar berib qo'ydilarki, daje un mahsulotlariga xalqimizni kam ta'minlangan, o'rta ta'minlangan, kambag'al ahvolga tushib qolganlarga un qimmat bo'lmasin, benzin qimmat bo'lmasin, gaz qimmat bo'lmasin. Yer osti, yer usti boyliklari nefti gaz bo'yicha doim nefti gazga men Rossiya bo'yicha, Qozog'iston bo'yicha butun davlatni tekshirib o'rganib keldim. Eng prebilni davlatni boqadigan, xalqqa boqadigan va o'zining ishchilarini boqadigan, doim prebilimdan chiqadigan neft gaz sohasi bo'lgan. Nega bizga neft gaz sohasida o'g'irliklar ko'p, talon-torojlar ko'p? Tepada o'sha oldingi paytda o'sha administratsiyada ishlagan odam o'shatga o'g'irlik qilaman deb, gazni o'g'irlayman deb, nefti gazni mablag'larini, xalqning mulkini o'g'irlayman deb o'sha kadroviy masala qo'ygan odamlar hammasini bo'shatish kerak. O'shasiga iqtidorli,
Mana Oblgazdan oldingi chiqqan G'ani Jo'rayevga o'xshagan odamlarni qo'yish kerak. Baxtiyor Safoyevchi maktabini olgan Oblgazdan chiqqan odamlarni neftigazdan nari qilib bir kun ham neftigazni tushunmaydigan, bir kun ham o'sha tajribasi yo'q odamlarni o'sha oldingi juda o'sha prezidentni ishonchiga kirgan odam neftigazga ham o'zini odam tiqdi, hokimiyatga ham o'zini odam tiqdi. Hamma O'zbekistonni qoni joni bo'lgan neft, gaz, benzin o'sha hamma ta'minot eng foyda keltiradigan anaqalarga o'sha oldingi kadrlarni hammasini oldingi yaxshi ishlagan Muborak gazga borib, oldindan yozda qishi g'amini o'ylab, qishda ko'proq gaz yoqiladi, benzin yoqiladi degan neft, gaz o'sha Oblgazda ishlaydigan mutaxassis G'ani Jo'rayevga o'xshaganlarni maktabidan o'shalarga o'xshagan odamlarni olib kelib qo'yish kerak. Ularni aybsiz boshqasi ishdan bo'shatib, u qilib bir kun ham tajribasi yo'q, nefti gazni tushunmaydigan, O'zbekistonni qoni joni bo'lgan butun neft gaz tizimini yuritadigan, xalqqa uzluksiz gaz, benzin, propan gazi yetkazib beradigan mutaxassislarni nariga qo'yib, o'g'ri muttaham o'sha tepada o'sha qo'ygan odamiga ishlab beradigan, o'shalarga majburiyat qilib O'zbekistonni butun svetdan, gazdan, benzindan mahrum qilib, ta'minotini tayinlamay, zaxirasini tayinlamay, teplitsalar, tadbirkorlar, o'sha million davlatdan kredit olganlar, tadbirkorlar, oddiy xalqlar jabr ko'rdi. Ularga jazo ko'rsatish kerak. Ularni hozir sepochkasini tortsa, kim qo'ygan desa, o'sha oldingi ishlagan prezidentga yaqin, prezidentni dushmani, prezidentga chor qazib prezidentni bo'yotgan islohotlarni ko'rsatmaydigan o'sha mulozimlarga hozir ko'rinmas dushmanlarga biz qattiq kurashimiz kerak. U ko'rinmas dushmanlar inson uchun eng kerakli bo'lgan tirichiligi, narx-navoni stabilni ushlab turadigan, narx-navoni oshib ketmasi uchun go'sht mahsuloti, un mahsuloti va o'zimizda ishlab chiqarayotgan tadbirkorlarning narx-navosi oshmasi stabilni bo'lib turishi uchun eng kerakli strategiyki gaz, neft mahsulotlarini iskustini ko'tarib tepada olib o'tirgan boyib xalqqa nomidan davlatni mulkini tepadan olib o'tirgan o'sha shapkasini olib o'tirgan birjada o'yin qilayotganlar va yana oldi sotdida iskustini o'yin qilib nima deydi bir vagon benzinni shundoq tashab 10 ta tadbirkorga qilib iskustini benzinni narxini ko'tarayotgan gazni narxini ko'tarayotgan suyagi o'rtaga tashab 10 ta itni tashasa 10 ta it suyak emas o'zi bilan ishlashib ketib xalqqa noroziligini keladigan ahvolga olib kelgan o'sha mulozimlar juda katta xato qildi va prezidentimiz islohotlariga to'sqinlik qildi va xalqqa noroziligini atiga ko'tarib prezidentni yomon ko'rsatmoqchi bo'lgan mulozimlarni biz dodini berishimiz kerak. Biz u dushmanlarni bilamiz. Davlat xavfsizligi bilan hamkorlikda hozir shaxsan Abdusalom Azizovga shu vakolatni berdingiz, shuni oxiriga yetkazamiz. Prezidentimiz kuyib pishib inson qadri uchun deb bong urib yotibdilar. Mablag'lar ajratibdilar. Chet eldan mablag'lar olib kelyaptilar. Milliard trillion pullar olib kelyaptilar. Bu pullar xalqqa yetib bormagandan keyin, kambag'alchilikdan chiqmagandan keyin xalqqa noroziligini olib kelyapti. O'sha pullarni kumba karim qilmash uchun shuni kambag'alchilikdan chiqarishni bitta asosiy qonuni bor. Xalqqa pulini yemalaring. Xalqqa pulini o'g'irlamalaring. Budjetni pulini yemalaring. Budjetda puli yo'lga ajratildimi? Yo'lni qilinglar. Benzin, gaz ta'minotini qilish uchun qilindimi? Shunga ishlatinglar. O'zi gaz, neft eng davlatning qoni joni bo'lgan shuni davlat yana qaytib olishini, davlatning kontrolida bo'lishini. Mana men Rossiyaga borib keldim. Qozog'iston bilan borib keldim. Bemalol neftini olib kelib, benzinlarini olib kelib, bitta 2000-2500 sotish imkoniyati bor. Nimaga olmaysizlar dedi? Nimaga sizlarda qimmat dedi? У нас нефть покупает, дед, здесь прорабатывает, дед. Они продают почему 10 тысяч, 11 тысяч. Почему вот? Мы готовы бензин 2,5, сами больше 3 тысяч мы дадим, вот. Я бяку обкип, инсоп, мамна, он только линан, озилеге тхми. Я бу Узбекистанда умрген пулярила. Кочки это бу Узбекистанда коса. У Узбекистанда на халк учен, на банк учен, на тиджарат учен. Na tadbirkor rivojlantirish uchun, na kambag'allik chiqarish uchun tumik, o'sha topgan pulinglarni Shvetsiyaga, Amerikaga, Rossiyaga, butun dunyoga olib borayotganingizlar ma'lumoti bor. Bu yil hamma daromadini senatda ishlaydimi, bosh vazir bo'ladimi, o'sha
prezident atrofida ishlaydimi, hokim bo'ladimi, hamma deklaratsiya topshirishi shart. Oyligin misoli 20 million, 30 million, 40 million, 60 million deylik. A bu 1 milliardli uyni qattan olishyapti. 1 milliardli gastinsani qattan qurishyapti. Butun ana ekobozorlarni, butun anaqalarni, bu tijoratlarni o'zi senat, davlat organi ticaret bilan, biznes bilan, biznesga aloqador, u korrupsiyadir, o kimdir biznesdan pul olishga haqqi yo'q. O'shanga biz qattiq qarashimiz kerak. Nimaga hozir ham hokim, ham senat, ham deputat, ham budjet pulini taqsimlovchi, ham ana biz tender o'zini xotiniga 7 urug'iga, 7 pushtiga bizneslarni berib, qurilishi ham o'shalarga, asfalt qurilishi ham ularga, suv o'tkazish ham ularga. Arq o'tkazsam ularga, stalba transport olsam ularga, ana korrupsiya yeb-yeb qo'yishyapti-da, na transport qurmayapti. Na prezident farmoyishini bajarishmayapti. Na xalqni rozi qilishyapti. Ha, na prezident anaqasini qarorini ijrosini ta'minlamayapti. Shu uchun Sardor Mirzoqov 4 ta 5 ta hokimlarni sharmandalarcha olib tashladingiz. Udar sireyni qo'yginda zaldan chiqib ketgin dedi. Va ularga jinoiy ish ochgin deb anaq qildingiz. Nimagaki o'sha Surxondaryo bo'yicha, butun viloyatlar bo'yicha oyog'i yerdan uzilgan hokimlar kim orqasidan boyayapti? Prezidentimiz bergan mablag'i xalqqa berganlar. Xalqni rozi qilgan, anu chekka aholiga yo'l o'tmagan, stalbala o'tmagan. Bu yer osti, yer usti boyligimizdan qishloqdagilar ham, viloyatdagilar ham, shahardagilar ham, butun respublika, Qoraqalpoq, butun Andijon, Qo'qon, butun xalqi gazidan pulini to'lab qo'yyaptimi? Gazdan foydalanishga haqqi bor, svetdan foydalanishga haqqi bor. Elektrikchi plita olishyapti-da, ovqat qilayotsa elektrikchi svet bermasanglar. Gazni o'tkazyapsizlar-da, gazni bermasanglar, ovqat qila olmasa, yuvina olmasa, ishga borib kela olmasa, kir yuva olmasa, bolalariga kasalxonalariga ovqat qila olmasa, bolalariga ovqat qila olmasa, kashasini qilib bermasa, issiq xudo bergan gazdan svetdan foydalana olmay, sovuqda kasal bo'lsa, kasal bo'lgandan keyin necha milliard doriga pulga tushsa, ni xalqqa bor yo'g'i to'yotgan oyligi 1,5 million 2 millionga borib o'g'lini tuzattirsinmi, qizini tuzattirsinmi, farzandini tuzattirsinmi, onasini o'zini davolasinmi? Davolashga necha milliard pul ketyapti? A buni o'ylayapsizlarmi? Prezidentni ichki ko'rinmas dushmani borligi ma'lum bo'ldi. Nimagaki prezidentimiz xalqni tanladilar. Xalqni 30 yil tashab qo'ydik, 30 yil eshitmadik, ularni dardini, ularni inson qadrini joyiga qo'ymadik. Qog'ozlarda, minbarlarda oy gender tenglik, inson qadri, nimaga bizani yer osti, yer ustidagi boyliklarimiz bor-u, nimaga bizani xalqimiz kambag'al yashayapti? Nimaga bizani kambag'allarimiz nochar yashayapti? Kambag'alchilikdan chiqarish va kambag'allik borini butun dunyoda, butun Yevropada, butun dunyo bo'yicha prezidentimiz tan oldilar. Biz shuni bekor, shuni biz kurashishimiz kerak. A kambag'altirlikdan chiqarilgan mablag' ajratilsa, temir daftarga ajratilsa, bolalar daftariga ajratilsa, tadbirkorlikka ajratilsa, tadbirkor rivojlantirish ijro yaratish uchun kreditlar berilsa, hammasi talon-toroj qilinsa, prezident farmoyishi bajarilmasa, ijrosi ta'minlanmasa, yaxshi bo'lmaydi. Ana shuning uchun bu 5 yillikda bizlar prezidentni yonida, shaxsan Shavkat Miromonovich yonida, Sardor Umurzoqov, Komiljon Allamjonov va Oliy suddan juda sudlardan juda ko'p insonlar norozi. Shuning uchun prezident maslahatchisi Baxtiyor Islomov Oliy sudga shu raislikka anaq qildilar. Nimaga o'sha yerdagi nopok sudyalarni, xalqni noroziligini olib kelayotgan, adolat haqiqat o'rnatmayotgan sudyalarni qanchadan qancha apellyatsiya tartibda, kassatsiya tartibda butun xatlari mashinaqa bo'lib yotganini Baxtiyor Islom bildi. Nimaga xalqqa javob bermayapti? Javob berilyapti, bitta kompyuterda yozilgan. Siz anaqangiz o'rganib chiqildi, o'zisiz, sud bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi, o'z holida qoldi. O'z holida qoldi deganlarni bo'shatildi. Nimagaki bu xalqqa noroziligini olib kelyapti. Xalq babi tinmaydi. Adolat, haqiqat o'rnatilmaguncha sudga boraveradi, davlat organiga boraveradi, murojaat qilaveradi, xalq qabulxonasiga boradi. Xalq qabulxonasi to'g'risida ham men bitta narsani gapiraman. Prezidentimiz xalqni rozi qilish uchun davlat organi xalq davlat organiga emas, davlat organi xalqqa xizmat qilish kerak deb 1000 marta bo'ng'iryapti. Lekin bu ham bitta ikkita odamga qilinyapti-da, 1000 ta odamni antta xalq qabulxonasiga ham kirg'izishmayapti. Davlat organiga ham kirg'izishmayapti va xalqni noroziligini olib kelyapti. Bu butun O'zbekiston bo'yicha Olim Sulaymonov YouTube kanaliga kirib ko'ringlar.
deputat olim Sulaymonov kanalimga kirib ko'ringlar, hammani audio yozuvi, video yozuvlari qo'yib borilyapti. Faqat prezident miqyosiga chiqmaguncha shularni ish hal bo'lmayapti, nima? Prezidentimiz gaz o'chsa ham prezidentimiz, issiq suv o'chsa ham prezidentimiz, benzin gaz ta'minoti yo'q bo'lsa ham prezidentimiz. Sizlarga mablag' berib, mansab berib, kreslo berib qo'yibdi-ku. Nimaga ishlamayapsizlar? Ishlamasanglar sizlardan iltimos qilaman. O'zingizlarning arizalariga ko'ra bo'shanglar. Bo'lmasa sharmandalarcha bo'shatamiz. İş ochiladi. Mablag'lar qanaqa maqsadli yo'nalmagani, talantorash bo'lgani, minglab uy gastinsa bizneslar ochganinglar, milliardlab O'zbekistondan olib chiqib ketgan pullaringizni hammasini olib keltiramiz. Hurmatli Sardor Umurzoqov, hurmatli Shavkat Miromonovich, siz xalqni tanladingiz. Siz mana hojlarga borib, hojlarga borib qasam ichib keldingiz. Men xalqimni tinchligi, xalqimni farovonligi valomati alomati bo'lsa ham men xalqimni tanlayman, xalqni norozi qilayotgan mulozimlar bilan xayrlashaman dedingiz va Singapurga borib keldingiz. Singapurda hech qanaqa yer usti boyligi yo'q, lekin u yerda adolat bor. O'g'irlik yo'q. Ana shularni siz bekorga o'rganib kelmadingiz. U Singapurda o'zini yonidagi sinfdoshi, o'zini o'sha yonidagi tanish bilishi, o'zi ishongan mansabdorlarni korrupsionerligini qilib, o'shalarni o'zini jazolagan. O'zlarini mol-mulkini olib qo'ygan. O'zini mol-mulkini davlatga qaytargan. Ana shu uchun Singapur eng birinchi qatorga chiqib ketdi. Bizani O'zbekistonni urani bor, tillasi bor, gazi bor va mehnatkash xalqi bor. Va lalmukor yeri bor, suvi bor, dengizi bor, hamma narsasi bor. Shu uchun men iltimos qilaman. Siz juda zo'r islohotlar boryapsiz. Qirg'iziston bilan juda zo'r mana do'stlik bemalol IT karta, IT pasport orqali bemalol bordi keldi. Tojikistonga, Qozog'istonga, Rossiyaga, butun Yevropa, Amerikalarga yo'l ochib berdingiz, hojligi yo'l ochib berdingiz. Shuncha islohotlar qilyapsiz, so'z erkinligi, din erkinligi berilyapti. Blogerlarga yo'l berilyapti, lekin blogerlarni ham ichida o'sha prezidentni dushmanlari finansirit qilib prezidentni qiyotgan yutuqlarini ko'rsatmay, nuqul anu gaz, svetni xalqqa norozilikni ko'rsatgan blogerlarga soqqa evasiga, pul evasiga, pora evasiga prezidentni obro'lantirishga, obro'gini ketkizishga harakat qilayotganlar bilan biz kurashimiz kerak. Endi blogerlarni ham mana bitta oqi, mana bitta qorasi, mana bitta poraxo'ri, davlat xoini mana bitta haqiqatan xalq uchun xalqqa muammosini ko'tarib chiqib, xalqqa dardini ko'tarib chiqib uni bitganini ijobini ko'rsatib. Mana men tanqidiy chiqaman. Bitgandan keyin ijobiy chiqaman. Mana YouTube kanalimni ochishim maqsadi prezident farmoyishini bajarish, xalqni rozi qilish, xalqni inson qadrini joyiga qo'yish. Qaysi mulozim xalqni norozi qilib, ko'kragidan itarib, adolatsizlik, haqiqat bo'lmayotgan joyi men bong urib chiqaman. Xalqni himoya qilaman, prezidentning farmoyishini bajarishini, ijrosini ta'minlayman. Men shu uchun Olim Sulaymonov YouTube kanalini ochganman. Facebookda ham, deputat Olim Sulaymon guruhimda ham men bitta tanqidiy ishlamayotgan mulozimlarni ishlashga majbur qilaman. Prezidentni farmoyishini teskarisini qilayotganlarni shunda yuzini ko'rsataman, qora yuzini ko'rsataman, men bitta yaxshi ishlayotganlarni ko'rsataman. Bu yerda oq, bu yerda qora. Suyagini suyakka, tanasini tanaga. Endi bundan buyog'iga prezident komandasida haqiqatni gapiradigan, maqsadi to'g'ri, yuragi to'g'ri blogerlar bu qatorda buyog'idagi dushmanlarga ishlayotgan, bizani yutuqlarimizni ko'rolmayotgan, prezidentimizni farmoyishini bajarmayotganlarni o'sha atiga qasdan gazni o'chirib, svetni o'chirib, suvni o'chirib, xalqni noroziligini olib kelayotgan muttahamlarni buyurtmasini bajarayotganlarni hammasiga chora ko'riladi. Buning uchun Davlat xavfsizligi Absalom Azizov juda grammatni, juda e'tibor bilan, odob bilan, fakt bilan hammasini dodini beradi. E'tiboringlar uchun rahmat. Hamma Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Bundan keyin oylik oshishi masalasi, korrupsiya yo'q bo'lsa, o'g'irlik yo'q bo'lsa, odamlarning oyligi ham oshadi. Oldindagi 12 oylik, 13 oyliklar olamiz. Oldin 7 jonni bir jon, bir erkak boqardi. Hozir 7 jon chiqsa ham o'g'irlik borligi uchun, korrupsiya borligi uchun, prezident farmoyishi bajarilmayotgan uchun shu 1.5 million, 2 million olamiz. 1 million, 2 millionga qizini kontraktini o'qisinmi, o'zi ishga borib kelsinmi, 4 ta bolasini boqsinmi, dori darmoniga yetkizsinmi, kommunalatsiya svet gaziga to'lasinmi? Hammasi mana shundoq. Shu uchun kambag'alchilikdan chiqarishni bitta yo'li u baraka topkilar. Prezidentimiz ajratgan mablag'i
o'sha kambag'alchilikdan chiqarishga ajratilgan pullarni o'g'irlamanglar, yemanglar va kumbakarim qilmanglar. Mana bitta yo'li bilan korrupsiyani kambag'alchilikdan chiqarishi, xalqimizni boy qilishi bitta yo'li prezidentimiz tomonidan, budjet tomonidan mablag'lar ajratilganmi o'z egasiga, tadbirkorlikka, ishsizlikni yo'q qilish uchun, kambag'alchilikni yo'q qilish uchun haqiqatan nochor ota-onalarga, operatsiyaga muhtoj odamlarga ishlatilsagina biz adolatga haqiqatga erishamiz. Hamma like bosib, Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Biz kim prezident komandasida bo'lsa, imkon qadar like bosinglar va muhojirda yurgan butun musulmon yurt, butun musulmon ishlayotgan chet elda, Qozog'istonda, Rossiyada, butun anaqa yurganlarda O'zbekiston tarixida deputat, xalq deputati sizlarni taklifinglarni, murojaatinglarni sizlarni har bitta taklifinglarni prezidentimizga yetkizdik va Shavkat Miromonovich topshirig'i bilan oldingi yili men Rossiyaga borib, butun viloyatlarga bordim, sovuq o'lkalarga bordim. U yerda qor spes texnikalar, trotuarlar tozalanishi, katta yo'llar tozalanishi kechasi bilan общественный transportlarning yurishi, tizimni ishlashi, ko'chada 30 gradus qor, har kuni qor yog'adi, sovuq bo'ladi. Davlat korxonalarida ham, bog'chalarda ham, maktablarda ham har bitta korxona dom uylarda hech qachon gaz o'chmaydi, svet o'chmaydi va issiqligidan bitta oq ko'ynakda, bitta shortida portichkani ochib yotdim. Nimaga? Tizim ishlayotgani uchun. O'tda korrupsiyaga qattiq hokim bo'ladimi? O'sha prezident administratsiyasida bo'ladimi? Prezident atrofida bo'ladimi? O'sha mulozimlarga davlat xavfsizligi ularni FSB'siga berilgan, kerak bo'lsa o'sha hokimiyatidan, kerak bo'lsa o'sha administratsiyasidan olib chiqib ketib, narichinimdan olib chiqib, hamma pullarni o'sha Rossiyaga qaytarilyapti. O'tda o'g'irlikka, budjetni pulini, yo'lni pulini, kanalizatsiya, stolba, transformator, issiq suv, sovuq suv puliga kim xiyonat qilsa, xalq puliga kim xiyonat qilsa, juda qattiq chora ko'riladi. Ana shuning uchun prezidentimiz mana davlat xavfsizligi bu anaqani berdi va shu bo'yicha korrupsiya bo'yicha biz kurashamiz. Inson qadri uchun xizmat qilamiz va yana oxirgi marta aytaman. Bankdan pul tadbirkorga ajratiladi, beringlar. Mana elektron tizimda 1 milliongacha forajam, qor quriydigan ham, oddiy ofisanka ham, idish yutog'i yuvadigan ham 1 milliongacha bez posrednik, bez garov, bez nicho tadbirkorlarga beryapti 1 million rublgacha. 1 million rubl hisoblab ko'ringlar. 260 million, 300 million anaqa oddiy qor quriyotgan ham forasham beryapti. Bank o'zida bizda korrupsiya. Bank o'zida 36-40% beryapti. Davlat 1% dan beryapti, 2% dan ber. Yo'q. 36% dan berganingni o'zi bu hech qanaqa kambag'alchilikni chiqarmaydi. Hech qanaqa bu odamlarni boyitmaydi. Hech qanaqa tadbirkorni rivojlantirmaydi. O'sha 36-40% dan kredit olganlar hozir Rossiyada qor qurib, o'sha kreditni to'layapti. O'sha tepishi qilgan, o'sha qo'y mol olgan, u molni ham anaqa 2-3 ta posrednik bankga o'sha o'zini korrupsioner sxemasi bo'yicha prямой tadbirkorga berilmagan, через anaqa ta'minotchi orqali berilgan. Ey, kartochkasiga tushirib beringlar, o'zi zotli qo'y oladi, zotli mol oladi, o'zi o'sha kreditni oldimi, o'sha 2-3% qilinglar, nu 36% tiqilib qolasizlar. Bank nima uchun qilingan? Bank tadbirkorlikni rivojlantirish uchun. Prezidentimiz tomonidan bergan mablag'lar o'sha xalqqa yetib borib, oddiy kambag'al odam boy bo'lishi uchun, o'zini o'zi hunarmandligi bilan, tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun qilingan. Ana shunga sizlar e'tibor beringlar. Bank nuqul boryapti deb to'lolmaydigan imkoniyatda 36-40% dan beryapsizlar deb borib tepisasini olib qo'yasizlar. Borib mol-mulkini olib qo'yasizlar, borib mashinasini, borib uyini, yana buni yoniga yana 3 ta garovchi odam uni unga mib qo'yib, hamma yoqqa zaprit qilib, na Rossiyaga chiqarmayapsizlar, na to'lashga imkoniyat bermayapsizlar, na bu yerda katta oylik qilib bermayapsizlar. Bu yerda 1.5 million bilan kredit to'lay oladim, oilasini boqa oladim. Yo'q. O'sha uchun hamma Rossiyaga ketyapti, 1.5 ming, 2 ming. Nimaga qurilishlarda bizda katta oylik to'lamayapti? Nimaga Rossiyada 5000 6000 to'layapti dollar, bizda nimaga katta oylik to'lamayapti? Nimaga kommunallik xizmatlarga u yoqda eng kami 700 1000 dollar to'layapti, bizda nimaga kommunallik xizmat qor quriyotgan opa onalarimiz, aka-ukalarimizga kam to'lanyapti? Mana korrupsiya qatti. Mana tepadagilar kim yeb o'tiribdi? Tepadagilar boy bo'yapti, pastdagilar kambag'al bo'yapti. Bunaqa bo'lish kerak emas. O'sha uchun kim prezident komandasida bo'lsa, ochiq oydin xalq uchun, xalqqa rozi qilish uchun YouTube kanalini ochganlar ham, blogerlik qilayotganlar ham, jurnalistlar ham, televideniyalar ham ishlasin. Va televideniya, O'zbekiston televideniyasi bizga o'xshagan deputatlarga platforma ochib bersin. O'tda monopoliya qilib olgan, hammasi yaxshi, hammasi yaxshi deb prezidentni aldayotgan, xalqqa aldayotgan, butun dunyoni aldayotgan
chiqayotgan u masxaravozlarni yo'q qilib, haqiqatni gapiradigan, bor rost gapni gapiradigan, rost ro'yi prezidentga yetkazadigan deputatlar 24 televideniyada, davlat televideniyasida anaqa chiqib platformada gapirish kerak. O'sha yerdagi mulozim ishlamayaptimi? O'sha yerda o'g'irlik bo'yaptimi? Yaqqol kesmasdan ko'rsatishimiz kerak. O'sha uchun O'zbekiston 24 ochildi. Haqiqat bo'lishi uchun. O'tda ham monopoliya qilib olishdi. Yaxshi xususiy televideniyalar bor. Milliy televideniyaning otasiga rahmat. Zo'r TV, Milliy televideniya, Zarb televideniyasi ana o'sha yerda ochiq, oydin xalqqa muammosini qatti mulozim ishlamayapti, qatti korrupsiya bo'yapti, qatti adolatsiz bo'yapti, shu yerda yortib chiqyapmiz. O'sha uchun mana YouTube kanalini hamma ko'ryapti va xususiy televideniyani ko'ryapti. A bu davlat televideniyasi ko'rsatilishi kerak. Bu davlat siyosati. Prezidentni aldagan, xalqni aldagan shaxsan meni dushmanim. Prezidentni dushmani. E'tiboringiz uchun rahmat. Hamma Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Rahmat. Like bosib, imkon qadar Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar. Rahmat.